Atom tarixi. Miloddan avvalgi 5-asrda Leucippus atom nazariyasi bilan shug'ullangan. Uning shogirdi Demokrit materiyani bo'laklarga bo'lishda davom etsak, oxirida atomos qoladi degan. Atomos yunoncha bo'linmas degan ma'noni bildiradi. Bu mavzuga 2000 yildan ortiq vaqt ichida qiziqish bo'lmadi. 19-asrda Jon Dalton birinchi atom nazariyasini taqdim etdi. Barcha materiya juda kichik bo'lgan atomlardan tashkil topgan. Bir element atomlari bir-biriga o'xshash bo'ladi. Massa va boshqa xossalari. Thomson 20-asr boshida atom modelini yaratdi. Mayiz puddingi nomi bilan ham ataladi. Katod nurlarni hosil qilish bilan tajriba o'tkazadi. Elektr energiyasi berib, nurlarni hosil qiladi. Nur yo'nalishiga magnit joylashtirganda, nur musbat tomon siljigan. Uning tajribasi shuni ko'rsatdiki, barcha atomlarda manfiy zaryadlangan subatomik zarralar yoki elektronlar mavjud. Thomson modeliga ko'ra, atom bu yaxlit zarracha, ya'ni musbat va manfiy zaryadlar barchasi bir joyda joylashgan. Rutherford oltin falga nomli tajribasini o'tkazdi. Natija, Rutherford taxminicha, Thomson nazariyasiga asosan alfa zarrachalar oltin falgadan to'g'ri yo'nalgan holda o'tib ketish kerak edi. Lekin bunday bo'lmadi. Zarrachalar bir qismi o'tdi, ba'zilari qanchadir burchak ostida surildi. Yana bir qismi ortga qaytdi. Va bu Thomson atom modelining xato ekanligini isbotlab berdi. Rutherford modeli manfiy zaryadlangan elektronlar atom yadrosini o'rab turish haqida. U shunday dedi. Yadroni o'rab turgan elektronlar yadroning atrofida aylana yo'llar bo'ylab juda yuqori tezlikda aylanadi. Bu aylana yo'llar orbitalardir. Zamonaviy atom modeli. Bohr nazariyasi elektronlar o'zgarmas orbitalardan harakatlanishini tushuntirib, atom tuzilishi modelini o'zgartirdi va har bir orbita o'zgarmas energiyaga ega ekanligini tushuntirdi. Bohr modeli orbitalarda yadro atrofida harakatlanuvchi manfiy elektronlar bilan o'ralgan kichik yadrodan iborat. Bohr yadrodan uzoqda joylashgan elektron ko'proq energiyaga ega ekanligini va yadroga yaqinroq bo'lgan elektron kamroq energiyaga ega bo'lishini aniqladi. Video yoqqan bo'lsa like bosing hamda fikringizni yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lishni ham unutmang.